Qizining bu ahvolidan tashvishga tushgan otasi qiziga dedi: "Qizim, bolam, bu nima ahvol? Avval o'tir, nafasingni rostla, keyin onang bilan osh damlasanglar, kuyovim, nabiralarim bilan osh yesak. Nima ortingdan Azroil quvyaptimi?" Bu gaplar Muslimaxonning qulog'iga kirmasdi. Faqat "Alloh nasib etsa osh ham yermiz dadajon" deb qo'ydi va dadasining qo'liga singlisining to'yiga to'yona sifatida olib kelgan pullarini tutqazdi. Hech qizidan pul olib o'rganmagan dadasi avval bu holatdan shoshib qoldi. "Bolam, bu nimasi? Nega meni uyaltiryapsan? Men sendan pul so'radimmi? Pulingni olib qo'y, nevaralarimning kam-ko'stiga ishlatarsan. Menga sizlar sog'-omon bo'lsangizlar bo'ldi", dedi. "Yo'q, singlimning to'yiga mebel olasizlar. Farzand bo'lib, opa bo'lib men ham qarab turmayman-ku dadajon. Juda hijolat bo'lsangizlar, nevarangizning to'yida qaytararsizlar." Bu gaplar mag'rur otaning qulog'iga kirarmidi? Ularni olmasliklarini bilgan Muslimaxon pulni sekin onasining cho'ntagiga soldi-da, onasiga ko'z qisib qo'ydi. Muslimaxon Javlonga qarab ketdik ishorasini qildi. Ota-onasining qistoviga ham, bolalarning mo'ltaygan ko'zlariga ham e'tibor bermadi. Mashinaga o'tirishlari zahoti Muslimaxon qaynona oyijonini ham ko'rib chiqishini iltimos qildi. Javlon o'zi katta bo'lib o'sgan xonadon tomon yaqinlashar ekan, bolaligi ko'z oldida o'tdi. Ko'chada bolalar bilan chillak o'ynaganlari, daraga qo'ylarni boqish uchun chiqib qo'lidagi tayog'ini mikrofon qilib Tohir Sodiqovning kerak emaslarini kuylaganlari. Qanday shirin damlar edi. Birinchi muhabbati bo'lmish sinfdoshi Gulnafisning ortidan yurib yegan kaltaklari. Hattoki bir safar dadasining oldiga borib, "Qizingizni sevaman, sovchilikka keldim" deganlari. Salim akani eslasam, yo u kishini ko'chada ko'rib qolsam uyatdan o'lay deydi-ya odam, deb qo'ydi ichida Javlon. O'zicha shunday shirin xayollar bilan ketayotgan Javlonning o'ylarini Muslimaxonning "Dadajonisi" degan xavotirli ovozi to'zg'itib yubordi. "Javlon aka, Bahoraning kontraktini to'laganmidingiz? Ish qilib to'lanmay qolib, darslardan bezovta qilib qo'yishmayaptimi?" dedi Muslimaxon Javlonning yuziga xuddi so'nggi marta ko'rayotgan odamdek bo'lib qarardi. Nigohlari mahzun, lekin sezdirmaslikka harakat qilayotgandek edi. "Ha, albatta, to'laganman. Yodingdan chiqdimi? Bu yil mayda Xudo xohlasa davlat imtihonlarini a'lo baholarga topshirib olsa, Bahora ham katta ustozga aylanadi qo'yadi", dedi Javlon taajjublanib. "Ha, bu bolalar bilan bo'lib yodimdan ko'tarilibdi-da dadajonisi. Yodgoroniki ham to'langan edi-ya. Bilasiz, onasi yo'q. Aytishadi-ku, otasiz yetim sho'r yetim, onasiz yetim gul yetim. Yodgoray o'zi biram ajoyib qizdi. Singlimizni hech yolg'izlattirmadi. Doim ular birga. Yaqinda ikki dugona bir bo'lib bolalar uchun yangicha ta'lim dasturini yaratishibdi. Mana qizimiz foydalanib ko'rdi. Juda zo'r ekan. Ayniqsa yosh jurnalistlar uchun foydali. Shu gaplar bilan bo'lib qadrdon hovlilariga qanday kelib qolganliklarini bilmay ham qolishdi. Mana o'sha tanish ganchli yog'och darvoza, hamon salobatli, hamon mag'rur, ariq bo'yidagi endigina yashil libosini kiygan Majnuntol ham go'yo xush kelibsizlar deb qulluq qilib turgan kelinchakdek egilib turardi. Mashina ovozini eshitgan Xolbibi aya ko'chaga yugurib chiqdi. O'g'li va kelinini ko'rib quvonib ketdi. Mashina derazasidan mo'ralab turgan jajji Sodiqjonni ko'rib turgan
joyidan qichqirib yubordi. O'zim aylanay bolaginamdan, buving bo'ylaringga qoqindiq, bolamni bolasi, qanotim deya Sodiqjonni ko'tarib, yuzlaridan cho'l pillatib o'pa ketdi. Javlon va Muslimaxon ham hol ahvol so'rashib bo'lgach, keliniga ma'noli qaradi. Endigina kecha kelgandingiz-ku, kelinjonim demoqchi bo'lib og'iz juftlagan edi hamki, Muslimaxon ko'zlari bilan aytmang ishorasini qilib mo'ltirab qaragan edi. Xolbibi aya luqmasini ichiga yutib, gapni boshqa joyga burdi. Qani kelinglar bolajonlarim, o'tiringlar, yo'lda horgansizlar deb mehmonlarga tayyorlab qo'yilgan xonaga boshladi. Muslimaxon kelinmasmi, yugurib oshxona tomon ketdi. Xolbibi aya hayhaylagancha shoshmang kelin degan gaplari og'zida qoldi. Muslimaxon o'zi juda chaqqon, qaynona oyijonisining ko'nglidan chiqqan, shunday fahmu farosati joyida odamni gap so'zsiz tushunadi. Hozir ham garchi mehmon bo'lib kelganiga uyda qayinsingilu ovsini bo'lishiga qaramasdan choy damlab, dasturxon tayyorlashga ketdi. Xolbibi aya o'g'liga qarab, kelinining ortidan ilohim umrlaringiz uzoq bo'lsin, o'sha qaringlar, bunday ayolni boshqa hech qanday topa olmaysan, qadriga yetgin bolam deb duo qilib qo'ydi. Choyni olib kirib qaynona oyijonisi va Javlon akasiga berib, qaynisingisi Bahoraning xonasiga o'tdi. Bahora telefondagi suratga jinnilarcha termulib, o'zi bilan o'zi gaplashib o'tirardi. Hattoki kelinoyisi tepasiga kelib, suratdagi yigitga yaxshilab razm solib turganini ham sezmadi. Qachonki Muslimaxon so'z qotganda tok urgandek o'rnidan sakrab turdi. Men haligi kurstoshim Yamindek deb yerdan ko'zini uzolmay qoldi. Qaynisingisini ijolatga qo'ymay degan xayol bilan Muslimaxon birdan salom alikka o'tib, Bahorani qattiq quchib oldi. To'g'ri, kelinoyisi doim shunday quchoq ochib salomlashar edi. Biroq bu safar uzoq vaqt quchib yuzlaridan qayta o'pib qo'ydi. Kelin bo'lib kelganida yosh qizaloq edi. Mana bugun bo'yi cho'zilib katta qiz bo'lib qoldi. Erta-indin uzatishsa bir uyni gullatadigan kelinchak bo'ladi degan xayollar o'tdi Muslimaxondan. O'zi katta qilgani uchunmi qaynisingisini juda yaxshi ko'radi. Hech o'rtalaridan ola mushuk o'tmabdi. Opa-singillar ham bunchalik yaqin bo'lishmaydi. Biroq suratdagi yigit haqida hech narsa demagan ekan. Mayli, o'zim bilib olaman deb qo'ydi ichida Muslimaxon. Bahoradan hol ahvol so'rab gaplashib o'tirishdi biroz. Kelajakdagi rejalarini ham so'rab qo'ydi gap orasida. Keyin qo'lidagi sumkachasidan brilliant uzuk va pul chiqardi. Bahora singlim, kelin bo'lsangiz meni eslab taqib yurarsiz deb boya ko'rgan suratiga ishora qildi. Bahora ham hijolatdan, ham kelinoyisining bu harakatlaridan taajjublanib qo'ydi. Kelinoyijon, bu shartmas, hali to'y bo'laversin. O'sha kuni uzukni o'zingiz qo'limga taqib qo'yasiz, dedi Bahora. Muslimaxon esa bersa ol, ursa qoch deb hazil aralash kulib qo'ydi. Ikkalalari mehmonxona tomon o'tishdi. Bu orada ovsini Sharifa oshga harakatni boshlab yuborgan edi. Lekin Muslimaxon zarur ishlari borligini aytib, zo'rg'a ruxsat oldi. Qaynonasiga kecha olib kelgan qo'yni so'yib beva bechoralarga tarqatishini iltimos qildi. Bu orada qaynotasi ham darvozadan kirib keldi. Nevaralarining chug'urini eshitib, cho'ntagini kovlay boshladi. Yaxshiyam boya magazindan shokoladli pechenyelar olgan ekan.
Kenjatoy Sodiqjonga ulardan berarkan, o'g'li va kelinining uyidan chiqib kelayotganlarini ko'rib, "Buncha shoshmasanglar", dedi shoshib. Ular otalari bilan salomlashib, duo qilishlarini va ruxsat berishlarini so'rashdi. Muslimaxon erkatoy kelin bo'lganligi uchun qaynotasi yo'q deyolmasdi hech. "Ha, bolalarim, o'tirsangizlar bo'lardi. Mana osh ham damlanibdi. Mayli, agar shoshayotgan ekansizlar, sizlarga ruxsat", dedi Hojiboy ota va farzandlariga oq yo'l tilab duo qilib qo'ydi.